Nega bola qizligini bilib turib mendan bekitding? Menga kerak emas, qiz nima qilsang qil. Voy, nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Tinchlikmi? Gapirsangchi. Bo'ldi. Siqilmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nega bunaqa ish qildim? Noshukurman. Ya Alloh, o'zing kechir.